qudrat taolo bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizor ko'ruvchilari. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun juma 1399-yil hamal oyining 29-chisi. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoq, Yor Big TV yoyillaridan. Javuzjon viloyatining Xamob tumanida 10 sanoq portlov moddani portlatilishini unga olindi. Viloyat maqomini so'zlashiga ko'ra, bu moddalar Taliban guruhi tomonidan amniyat kuchlariga zarar yetkazish va amaliyot jarayonini qiyinchilikka to'xtantirish maqsadida o'rnatilgan edi. Kadavga yetmasdan kash bo'lib va nobud etilgan. Maydon Vardak viloyatida yuz bergan portlovda 5 talib halok bo'lib va jarohatlangan. Tandar 203 qo'l urdu maqomlarini aytishicha, Taliban guruhi mazkur viloyatning markazida qaror topgan Malikon mahallasida bir masjidda joylanib va portlov moddalarini tuzatarkan. Ish jarayonida intihoriy moddalar portlagan. Va natijada esa 3 talib halok bo'lib va 2 talib ham yaralangan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Qandahor viloyatida afg'on harbiylari va Taliban guruhi orasida yuz bergan to'qnashuv oqibatida 10 talib halok bo'lib va yaralangan. Milliy mudofaa vazirligi tomonidan tarqalgan xabarnomada kelishicha, harbiylar mazkur viloyatning Miyonchin va Sho'robak tumanlarida Taliban guruhi bilan to'qnashgan. Natijada esa 4 talib halok bo'lib va 6 talib ham yaralangan. Maqomlarning aytishicha, bu voqea davomida amniyatiy kuchlar hech qanday zarar ko'rmagan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida fikr bildirmagan. Herot viloyatida amniyatiy kuchlar va qurolli o'g'rilar orasida yuz bergan to'qnashuvda 3 nafar qurolli o'g'ri halok bo'lib va yaralangan. Ichki ishlar vazirligiga ko'ra, mazkur viloyatning Guzara tumanida amniyatiy kuchlar 1-3 nafarlik qurolli o'g'rilar guruhi bilan to'qnashgan. Natijada 2 o'g'ri halok bo'lib va boshqa biri ham yaralangandan keyin amniyatlar qo'lga tushgan. Hozir esa tashqi xabarlar. Amerika jumhur raisi Donald Trump guzorlarga ko'ra koronavirusini yoyilishini mezonini ozaymoqda deydi. U Oq uyda doir bo'lgan kundalik matbuotiy anjumada nutq yuritarkan, kurash joriy, ammo guzorlar yuzasidan bu kasallikni yoyilish mezonini ozayganini bildirgan. Ayni holda koronavirusi bois jon berganlar soni 30 ming nafardan oshgan. Bu raqam o'tgan haftaga nisbatan qurbonlar sonini 2 barobar oshganidan dalolat qiladi. Hezbollah Lebanondagi manbalarga ko'ra, bu guruhning Lebanon va Suriya chegaralaridagi kuchlari Suriyaning xalabonsiz uchoqlari orqali hujumga uchragan. Ismi bayon bo'lishdan uzr so'ragan manbani Fransa xabar tarqatmaligiga aytishicha, suriyalik uchoq boshda musofir tashuvchi bir motor yaqinida o'q otgan. Shu bois motor musofirlari ikkinchi hadaf amalga oshmasdan motordan chiqqanlar. Va Amerikaning dengizchi harbiylariga ko'ra, Eronning Sipohi Pastoron guruhini kemalari Fors ko'rpasi yaqinlarida juda zo'r va aziyat beruvchi harbiy manovr bajargan. Qo'shma Shtatlarning bu bo'lim mas'ullarining bayonoti yuzasidan Eronning harbi necha marta USS Bobby Novasi, Polar Paul, Hamilton Novashikani va Firebolt, Sherko, Rangal va Maui novachalarga yaqinlashgan. Aziz va hurmatli tomoshabinlar, bizning xabarlarimiz ana shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Navbatdagi uchrashuvda xayr.